samsani qiziqlari tayyor bo'ldi. Tayyor. Nimalar borligini ko'rsatamizmi? Albatta. Birinchisi sixga terilgan assorti somsa. Mol go'shti sirli, tovuq go'shti sirli. Keyingisi eng qizig'i bananli somsa. Mol go'shti, qovoq, sabzavotli, eng nozik zekli somsa qo'rlagi ham yoqadi. Qovurg'a somsa, qovurg'alardan sidirib yeyurasizlar. Suvlarini oqizib. O'n xildan oshiq. Mazalardan kelgan ostalar sizga o'xshasin. Thank you.
bo'ldi mi?
Evet.